Xayrli kech aziz do'stlar. Yoz oqshomi, yozgi tun, yozgi oqshom. Havo zo'r. Kunduzi rosa issiq bo'lgandi. Mana kechasi salqin, hamma yoq yam-yashil. Sayr qilish uchun ayni vaqt. Kutilmagan anomal issiqlarni yaxshi o'tkazib oldingizmi azizlar? Mana salqin kunlarga ham yetdik. Oldinda yana yozni yarmi bor. Mana akatsiya, oq akatsiyalar endi gulladi. Hali yoz davom etadi. Lekin unchalik issiq bo'lmasa kerak. Maza qilib dam olinglar. Bu daraxtning go'zalligini qarang. Tunda uxlamasdan sayr qilayotganlarga alangali salom. Hammaga yaxshi kayfiyat tilayman. Kanalimga obuna bo'ling.